Salom do'stlar, sizlar bilan Vero Roblox. Bugun biz o'zi odatiy bo'lib qolgan bizaga o'yin, ya'ni bugun qamoqdan qochamiz. Bizada ikkita rejim bor. Mana shunga qo'yganim yaxshi, masalan, mana shunga qo'yganim yaxshi. Bu Elaine, ya'ni o'ziga sayralik ko'rinishida bo'ladi. Masalan, biz boshladik. Easy, har doimgidek. Hop, bizlar paydo bo'ldik. Bu yerdan qayerdan chiqilardi? Bu yerdan qayerdan chiqiladi? Umuman do'stlar, boshqacha bu. Ebe, qayerdan chiqadi bu yerdan? Sota bu yerdan boshqacha. Rasmda, bo'ldi. Yap, tikrisa deydimi? Bu yerga kirsak o'lamizmi? Yo'q, kirib ham bo'lmaydi ekan. Biza menimcha bu yerga tushishimiz kerak-ku. Bu yerga qo'l izimi nimadir deyapti. Va ana. Nima deysiz? Ay, tushga. Uzr, valla uzr. O, tez chiqib olish kerak. Bunga tez chiqib olish kerak. O, chota yangichasi. Bunga chiqishga ulgur. Ulgurmayapman do'stlar chiqishga. Ke. Tez ke. Meni liftim tezroq ke. Tez bunga o'ta olamiz. Endi qaysi? Tez bunga o'ta olamiz. Tez. O, ana, yaxshi. Bizada mutlaq yangichasi qamoqdan qochishdi. Oho, bu yerda parkur, parkur. Yaxshi. Вообще. Ay, asta, qotma, shu payt qotma. Yaxshi. Oy, o'zi. Endi qayerda? Bu yerga qo'limizda izini. Uy, sal o'zi tushib ketardim. Chop. Bu yerga yurib ketaman, yurib ketadi, bo'ldi. Xo'p, bu yerda nima qilish kerak? Pastda nimadir bor, narvondan chiqish kerakmi? Bu yoqqa borish kerak. Bu yoqqa yopiq, demak narvondan chiqish kerak. Ey, sakrama. O, bu yerdan to'zg'an o'zicha. Hop, bu to'siqlardan easy o'tib ketaman. O, bizada endi 11 bor. Ursak bo'ladi. Kel, bo'yinga uraman. Qalqon, shup. To'sa berilib ketmaymiz. Free ayovach. Kerak emas bizlarga. Yo'qot buni. Ekrandan yo'qot. Hozir do'stlar, buni ekrandan yo'qotaman. Qanday yo'qotadi buni? Mayli do'stlar. Yo'q, bo'ldi. Shunday, hisob yo'qol ekan. Buni bo'ldi, oldikmi? Endi orqaga qaytamiz. Men tushib ketsam bo'lar-ku. Qayerga ochildi bizlarga? O, o'zi bu yoqdan kelgan bo'lsak. Endi qayerga boramiz? Uryapti kimdir. Mana. Mana, ur buni. Ur. Do'stlar, sal bunday kallani mana ishlatsalaring chiqadi hamma narsa. Prosta bunday kallani ishlatish kerak. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Kallani ishlatsam hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Buni ham sindir. Ur, uni og'irdi. Ur. Yo'q qil raqibni. Endi qayerga? Endi bu yoqqa. Juda qiziq ketyapti. Lekin o'tgan safar videoda ham pandadan qochish degan videoda ham bitta joydan o'talmadim. Bunday o'talamanmi, yo'qmi? Endi ko'ramiz uni. Buni olamiz qo'limizga. U ana turibdi mana bratanimiz. Biz hozir qayerga borishimiz kerak? Ke, uraman. Ya urmayman ekan-ku buni. Uzr balla, uzr, boshqatdan. Biz hozir qayerga borishimizni o'ylab olishimiz kerak-da. Deyapti. Nima degan? Anti-gravity zone. Bizda nima qilish kerak? Kema, yo'qol. Kemang, brat. Yo'qjon, kemang. Bu yerdan chiqish kerak ekan. Ey, chiqolmay qoldim. Uzr bola, uzr. Chiqib ketamiz. Ey, chiqayotganda ham ishlab ol ekan. Bo'ldi, do'stlar, bilib oldim, bo'ldi. Tez, kemasidan. Kemasidan, ey, chiqolmay qoldim. Yana chiqolmay qoldim. Kema, yo'qol. Nima qilib allab ketish kerak mana shuni. Ey, urma sen. Shu oson joydan ham o'tolmay o'l endi. Buncha yaqin kelasan. Sal-sal uzoqlashtirib olamiz oldimizdan. U uzoqlashdi ana. Yaxshi. Paytni poyla. Paytni poyla. Yaxshi. Endi bu yerdan tushishim kerak hali. Uy, tushishim. Ye, mana olib qo'yda, ye. Bo'ldi, endi bizga qayeri ochildi? Xo'p. O'zi qayeri ochildi bizga? Qani bir aylanib ko'raylik. Yo'qolay seni. Kema, nima? Nima? A, ventilyator ochildi bizlarga. Yo'qib ketlaring baring. Ey, ishlovma. Muhim ishlovma. Voy, debaga bo'pti, xayr. Ye. Ye. Ay. Chiqa olamiz. Problema emas. Nega shunday qo'limizni qo'y. Ay. Ha, tepaga chiqayotgan ekanmiz-ku. Bu yerda nima qilish kerak? Och. Bu yoqqa borish kerak ekan. Asta, sakra. Bu yerdan ha, bo'ldi, devordan asta. Shu yerdan ham asta kerak, tushib ketma. Muhimi tushib ketmaslik. Nima qilyapsan ey? Sakra abiga. Yaxshi. Birinchi kameraga qo'yib olamiz bu demanda. O, qo'ldan saqla. Fuy. Kel, bo'yni yo'rim. Ulib o'tib olamiz. Asta sekinlik bilan o'tib olamiz bu yoqqa. Bu yerdan nima qilish kerak endi? Endi suv ustiga chiqish kerak ekan. Ma chiqdik, yaxshi. Ma buni ham ustiga. Ay! Yaxshi yerda turbasiga tushib qoldim. Qishlog'imizmi, ey? Turba demayga. Quvur deylik, quvur. To'g'ri, uzoqlashib ketdi endi. Voy, yana boshdan boshlash kerakmi? Voy. Вообще parkur markurlar ishlatib o'tish kerak bu yerdan. Asta, sekin. Sekin. Ash qo'ldan olib qo'yaylik-da. Charx deyapti-da odam. Chiq. Bundan chiqib olamiz. Bega chiqib olib, bu yerdan sakra, sakra. Yaxshi. Muhimi kalla qo'ymasang bo'ldi. Yomon ham qiyin ekanda. Bu yerda bega Spiderman ham ba'zi chiqadi o'zi. Ya'ni suv ustidan sakra deyapti bizlarga. Ya'ni chiroq ustidan. Bega ha sakradik deylik. Bu yoqqa qanday sakraymiz endi? Sakra, qanday sakra? Qanday yetish mumkin bega? Ha, qanday yetish mumkin bega? Ay, asab ketyapti shunday. Mayli, nechivo o'tib ketamiz hali. Xavotirga tushmaymiz. Ay, toza yuraveryapsan-da ko'p. Voy, yana bitta bracha keldi. Qanday? Zo'rmi? Do'stlar, shu narsa esimdan chiqibdi. Sizlar like bosmaganlaring uchun, kommentariya yozib, obuna bo'lmaganlaring uchun mana bunday narsa bosyapmiz-da, bolalar. Qarang. Bitta joydan o'talmay. Sharmanda, bitta joydan o'talmay. Shuning uchun обязательно do'stlar like bosib kanalimizga обязательно obuna bo'ling. Agar yangilar bo'lsa, obuna bo'lib qo'ying kanalga. Men juda xursand bo'laman. Hop, bu yerdan sekin o'tib olib, yana shu joylarga keldik. Yana lampochkaga turib olamiz sekin. Buga o'zi iloji bormi buga o'tishda? Ha, iloji bormi o'zi? Yoki men adashyapmanmi, yo boshqa joyga borish kerakdir? Do'stlar, bu ham bir variant. O'talmayapman bu yerdan. Bular endi. Tez o'tib tashlaymiz. Tez ko'taril. Ko'taril sem. Yaxshi. Tez. Tez o'tib olamiz bu yerdan. Tez. Sakra. Ay, asta. Yana o'sha. Joylarga keldik. Mana shu quvurlar ustidan o'tish yomon qiyin ekanda do'stlar. Agar tushib ketsang, iloji boricha yaqinroq turish kerak buni. Keyin ha, o'zi shu quvurdan o'tiladi. Ya iloji bormi do'stlar, buni iloji? O'tolmayapmiz-ku. Ko'taril sem. Ko'taril sem. Ko'tarildi. Menimcha iloji yo'q obidan o'tishdi. Yo bor iloji do'stlar. Bolalar, paniga tushmanglar. O'tib ketamiz hali. O'tib ketamiz. Uy, asta. Sekin. Yana shu joylarga keldik. Asta buyog'rog'iga o'tib. Sakra! O do'stlar, o'tib oldik. Va nihoyat. Endi bu yerdan tushib ketmaslik kerak. O'z ba'zi o'tib oldik. Buni ova sindirish kerak bu yerda. Ur, yo'q qil raqibni. Shuncha sanoqli daqiqalarda biz bu yerga o'tdik do'stlar. O'tdik. Yomon ham qotyapti o'yin, endi uzrasizlar. Ba'zida qotib, ba'zida ishlab qolyapti. Ur, yo'q qil raqibni. Bittada o'ldi. Tushib ketmaymizmi? Qayerlar bu yerlar? Yubi kim edi bu? Kim edi bu? Bu yoqqa. Yo'rima. Ma. Oy, ur buni, ur. Uxti. U tanga tushdi. Tanga olamiz. Yomon bir anov ekan, nima desa bo'la? Vahshiy maxluq. Ay, asta. Ay. Azar balla. Hech kim ham bittada o'talmaydi. Sabr. Ay, shegalam tushib ketasanmi? Sekin. Koordinatani olib, sakra. Sekin bo'la. Sekin. Yaxshi. Sizlar like bosib obuna bo'lib tursalar hamma narsaga erishamiz. Har doimgi aytgan gapim meni. Yaxshi do'stlar, asta bidi ham kalla qo'ymay buni olamiz. Maki. Yo'qmi? 3 ta tanga tushdi bundan, yaxshi. Ke. Yo'qmi? Bitta urib ko'rasan, bitta urib mazasini qochirib qo'yaman bularni. Sem tush. Sem tush. Sem tush. Oh. Sakrab o't. Yo'q. O'zi iloji bor ekan bo'ldi. Bu yoqda ham sakraydigan, muncha sakraydigan joy ko'p, bu yerdan shuylar shunchaki o'tib o'sa bo'lmaydimi? Yo'qda, bular ataylab parkur qilish kerak. Meni sabrim sinash uchun. O, sal ertaroq. Yaxshi. Bo'ladi. Sakra! Ay. Paytni poylash kerak, payt. Birdan sakra, yaxshi. O'sha bu o'yin bo'yicha men ekspert turib ketganman. Ay, tiqilib qolma. Hayda birdan. Sakra. Yaxshi, juda qiya joylar birdan hozir. Juda qiya joy. Nima? Hozir shundan o'tishim kerakmi? Chop. Yaxshi. Baqirmaymiz. Chop. Yaxshi. Ye. Birdan qayta o'taman endi. Ye, pastga. He, shuni ko'rmagan qaranglar. Ya ko'rdim, men sizlarga prosta bildirmadim. Birdan shu olamiz. Qayga tushamiz birdan tushsak? Qaydan tushamiz? Qayga boramiz? Nima qilamiz? O, ay, asta. O, o'yin. Minalliman deyapsanmi? Bu to'siqlaringdan men mingtasini ko'rganman. Shuni sakrab tushib qolamiz. Yo'q, o'tolmaydi, qaranglar. Mayli. O, bir ochka bor ekan bu yerda, bir ochka. Mayey. Yaxshi, shunaqa ishing bor. Bu yoqqa kelib bo'yingga uraman. Maki, mayman deb. Bitta ham qiynalmay ko'rasizlarmi, ko'rasizlarmi? Yana qayda bor? Do'stlar, shu yerda videoni tugatamiz. Shu joygacha yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Likelar soni ko'paygan sari video ham chiqaveradi. Hammangizga xayr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.